Ulgurdimmi? Oyijon, keldingizmi? Ha, keldim, Ulgurdingiz. keldim. Ulgurdingiz, oyijon, ulgurdingiz. Chiroyli ekan. Oyijon. Ye. Voy qizim. Oo, Malikam. Va, qara, mashinani zo'rini olib kelibdilar. Voy dadasi. Malikam, bu sizga tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Voy rahmat. Hamisha shu guldek go'zal ochilib yuring. Rahmat. Siz bilan umr qurganimga, siz bilan yostiqdosh bo'lganimga xursandman. Rahmat dadajonisi. Voy, Siz bilan oila qurganimdan baxtiyorman. assalomu alaykum. Siz Xudo yaxshimisiz? Rahmat. Xush kelibsizlar. Tinchlikmi? Oyijon, Voy, kuyovim qizimga mashina sovg'a qildi. Bugun tug'ilgan kuni edi. Voy, ko'z bugun tegmasin. keliningiz tug'ilgan kuni oyi. Chin qalbimdan tabriklayman. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtimga sog' bo'lgin hamisha. Voy, rahmat, Muborak rahmat. bo'lsin. Bir chiroyli qarsakinglar bilan shu mashinani kalitini topshiraman. Voy, rahmat. Baraka toping, kuyovjon, baraka toping. Rahmat, rahmat. Azizlar, shoshmaysizlar. Bu hali hammasi emas. Ha? Mana shu hovli, ya'ni Oo. katta bir imorat qurganmiz. Tayyor bo'ldi. Shu imoratni kaliti ham Tayyor sizga. bo'ldi. Bu ham sizga. Voy Voy, rahmat, rahmat, baraka toping. Qasinglar bo'lsin, Rahmat, qasinglar. rahmat. Baxtli Rahmat. bo'linglar. Voy, ko'z Rahmat. tegmasin, ko'z tegmasin. Juda ham xursandman. Tabriklayman, opajon. Iching yonsin, ovsinjon. Battar bo'l. Qani? Oyijonisi, qani mashinangizga o'tiring. Albatta. Voy. Ko'ring endi oyog'ini mashinani. To'xtang, o'zim ochib beraman. Xo'p. To'xtang, to'xtang. Marhamat. Marhamat. Chiroqlarni yoqib. Voy. Voy. Chiroqlar mashinadami? Zo'ra. Voy zo'r. Yoqaymi? Balandroq qilib. Qarang, o, svetlarni o'ynatdi yo'q. Avarinkalarni yoqib qo'ysamchi? Voy. Oyijonisi, Yarashdi, yarashdi. rahmat.